Onam qanalar? Qo'shinga kech ketgandilar. Tinchlikmi? Tinchlik o'zim so'rayapman. Aka, ish qilib bu galam pul so'rab kelmadingizmi? Nima edi? Onam qo'shnilardan qarz so'rab yuribdilar-da, aka. Kim aytdi senga? Ishonmasangiz ana sinfdoshi Sarvardan so'rang. Tunov kuni Marhabo opa qarzlarini so'rab chiqqandilar. Qarz? Nega qarz oladilar? Nega bo'lardi, aka? Tunov kuni O'ktam akam qarz so'rab kelgandilar. Keyin Fazilat, mana bugun siz kelib o'tiribsiz. Hammalaring pul so'rab berganlaringdan keyin qarz oladilar-da. Sen o'zi qanaqa o'g'ilsan? Indamasdan qarab o'tirurdingmi? Shartda berib yubormadingmi qarzini so'rab kelganlarga? Qiziq ekansiz, aka. Nima qiziq ekansiz? Ha, men ham o'zimni maoshimni ro'zg'orga sarflayapman. Onam nafaqalarichi. Uni nima qilyapsanlar? Hazillashyapsizmi? Hazillashganim yo'q, rost aytyapman. Ha, doim onamning nafaqasi chiqadigan kunni poylab kelib, nafaqasini olib ketasiz o'shilib. Ey, bir ikki marta olganimni aytyapsanmi sen? Nega aytmas ekan, men aytaman-da, aka. Aytmaysan. Onamni tinch qo'yinglar, aka. Ey, namuncha onam deyverasan? Ona faqat senikimi? Meni ham onam. So'rayman-da. To'g'ri, ona hammamizniki, sizni ham onangiz. Lekin endi onamga yaxshi gaplaring bo'lsa gapiringlar. Onamni xavotirga qo'ymanglar, ehtiyot qilinglar onamni. Qanaqa yaxshi gap? Ha? Nima deyapman men? Yomon gap gapirdimmi? Tunov kuni kelib, jiyanimni mashina urishiga sal qolganini, qolaversa kelinni ham dazmolni o'chirishni unutganini aytgandingiz. Bechora onam kechasi bilan uxlamasdan yurib chiqdilar. Qon bosimlari ham oshib ketdi, aka. Onam meni dardkashim. Tushundingmi? Otam bo'lmagandan keyin kimga dardimni aytaman? Onamga aytaman-da. Shuni ham endi sendan so'rayman. Yoki otamning qabriga borib dardimni aytishim kerakmi? Seni men bilan ishim bo'lmasin, tushundingmi? Kimga nima deyishimni? Nega ishim bo'lmas ekan? Ona sizga kerak bo'lmasa, mana menga kerak. Menga qara. O'zingcha aqlli bo'lib qopsanmi sen, ha? Aqling toshib ketyaptimi shunchalik? Bor gapni aytyapman, aka. Kimsan sen, ha? Menga aql o'rgatadigan. Yoki otammi deng, onammi deng? Yo akammisan menga aql o'rgatadigan? Yosh bolada endi gap eshitishim qoluvdi. Asabimga tegmagin, tushundingmi? Ikkinchi menga tik qaramagin. Xullas, aka, gap shu. Sizni oxirgi marta ogohlantiryapman. Agar yana onamni vahimaga soladigan gaplar gapiradigan bo'lsangiz, bu uyga qaytib qadamingizni bosmang. Nima deding hozir? Ha? O'zingda ketib qolsanmi? Qara yuzingni bezab qo'yaman hozir. Kirjaymaygi menga. Qo'lingizni oling deyapman. Kammisan? Qo'lingizni oling. Men aqllilik qilyapsan. Men aqllilik qilyapsan menga. Nima gap o'zi? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Qo'y bor-e. Ko'rmaysizmi meni o'zingizni? Nima gap? Tushuntiringlar. Nima bo'ldi? Ha? So'rayman bundan nima bo'lganini. Nima qildi? Uydan chiqib keting dedi menga. Yolg'on oyi. Qachon haydadim, aka? Hozir aytding-ku uydan keting, chiqib keting deding-ku. Men aytdimmi yo? Hey, aka. Men sizni tushunadigan odam deb o'yladim. Ey bola. Nang qarang, qo'ying shuningizni. Oyi, men sizni nima deb xafa qilyapman? Xafa qilayotgan ekanman, o'g'lingiz aytdi-yu. Endi sizga gapiradigan gapim o'g'lingizdan so'rab gapirishim kerak ekan. Shunaqami? Maylimi ukajon? Oyimga salom bersam, desam maylisa, assalomu alaykum oyi deyishim kerak ekan. Nima degan gap bu oyi? Nima u jinni bo'lib qolganmi? Bilmasam o'zidan so'ray o'g'lingizni. Oyi. Mana shu yuzga qadam bosmayman. Voy nimaga? Nimaga degan ana? O'g'lingizdan so'rang. Yana sizga yomon gaplarni gapirib qo'yib xafa qilib qo'ymang. Boshqa kelmayman, bo'ldi, vassalom. Unaqa dema. Unaqa emas, shunaqa. Hay bola. Alo? Alo. Ha voy. Yaxshimisan? Arzandingiz yaxshimi?
Ha, yaxshi yuribdi. Ha, o'zing tinchmisan? ishlar dabdala. Ha? Nima bo'ldi? O'g'lingiz asabimga teggani uchun jahl ustida mashinani haydagandi. Bir odamni urib yubordi. Voy sho'rib qursin. Tinchlikmi, tirikmi? Ah. Hech kimga hech narsa qilmadimi? Baxtimga yomon urmabman. O'rnidan turib yurib ketdi. Faqat mashinamning faralari sinib qoldi. Voy, Xudoga shukr tirik ekan-ku. Mashinaga ursa urar. O'zingga hech narsa qilmadimi ish qilib, ah? Ona, boshim og'riyapti, boshim. Doktorga bormasam bo'lmaydi hozir menim. Voy, borgin bolam, bor. Doktorga ko'rsat o'zingni. Ehtiyot bo'lgin faqat. Hammasiga o'sha o'g'lingiz aybdordi. Shunaqa gaplarni gapirmaganda shu falokat bo'lmasdi. O'g'lingizga yaxshilab tushuntirib qo'ying. Ha, tushundim. Aytaman, xavotir olma, xo'pmi? O'zingni ehtiyot qilgin. Ha? Voy, esalama borib kelgin. Bo'pti. Bolamga qiyin bo'ldi-da. Jasura, qanaqa bola bo'lding? Onam qayerda bo'lishlari mumkin-a? Hech kim bilmaydimi? Qayerda bo'lishlari mumkin? Militsiyaga xabar berdingmi? Qildim aka, qildim. Raqamimni tashlab kelganman. Agar biron bir xabar bo'lsa, zudlik bilan qo'ng'iroq qilishadi. Qayerda bo'lish mumkin, ha? Bilmadim aka. Izlamagan joyim qolmadi. Mabodo xafa qilmaganmini? Yo'q, aka, nega xafa qilaman? Ha, bilib bo'ladimi sani? Kelinchi kelin, biror nima deb qo'ymaganmidi? Keliniz Farg'onaga to'yga ketgan bo'lsa, tog'asinikiga nima deyishim mumkin? Balki u joyga ketgandirlar, aytgandirlar. Balki qarindoshlariga ketgandirlar. Qo'ng'iroq qilmadingmi? Yo'q. So'rab ko'rmadim. Lekin qayerda ekanlar? Hayronman. Alo. Jasur? Nima gap? Onamdan xabar yo'qmi? Qayoqqa ketgan bo'lishlari mumkin, ha? Mayli. Biror xabar bo'lsa, telefon qilarsan. Bo'pti, xo'p. Nahotki endi boshqa ko'rmasak-a? Mana endi qadr o'tyapti ona. Boshqada taqilib, balkim ochib qolar. Men qo'ng'iroq qilaveraman. Ochmayaptimi? Yo'q. Bo'y, bo'ldi, qo'y. Alo, Alo, qayerdasan? ko'chada? Ko'chada nima qilib yursan? Uy qulfi. Uyda o'tirib nima qilaman, aka? Onamni qidirib yuribman. Men qaragin, uy qulf. Onam kelib qolsalar, nima bo'ladi keyin? Kelganlarda shuncha paytgacha kelar edilar. Militsiyaga qo'ng'iroq qilsam-mikan, ha? Bitta odam aytsa bo'ldi-ku, aka. Hamma bittadan aytish shart emas. Har kuni o'zim so'rab turibman. Hozir qaytishimda yana bir kirib o'taman. Unda biror bir yangilik bo'lsa aytarsan? Xo'p? Xo'p. Endi qadringizga yetyapmiz ona. Yur o'g'lim, ketdik.